Navbatdagi xabar ko'pchilikni qiziqtirish tabiiy. Bir tarafdan sharbatu murabbolar mavsumi boshlandi hamki, ikkinchi tarafdan ichki bozorda shakarning narxi oshdi. Kuni kecha esa birjada shakar narxi tushdi. Odamlar orasida esa shakar tanqisligi mavjud ekan degan tushuncha shakllandi. Aslida vaziyat qanday? Tanqislik rostdan ham bormi? Agar shunday bo'lsa yoki bo'lmasa, narxlar nega ko'tarildi? Bu savollarga Ayzaxon Ilyosxonova va Angren shakar korxonasidan javob izladi. Angren shakar korxonasi o'z ishini 2014-yilda boshlagan. 20 gektar maydonga ega ushbu korxonada kunu-tun ish to'xtamaydi. 700 dan ziyod xodim 4 ta smenada mehnat qiladi. Uyushtirilgan press-tur davomida shakar ishlab chiqarilishining barcha bosqichlari jurnalistlarga ko'rsatildi. Korxonada asosan Germaniya, Belgiya, Finlandiya, Avstriya kompaniyalarini eng zamonaviy asbob-uskunalari joylashgan shakar ishlab chiqarish jarayoni to'liq avtomatlashtirilgan. Mana bu relslar orqali shakar uchun xomashyo hisoblanmish shakar qamishlar ortilgan vagonlar keladi. Shakar qamishlar xomashyo birjasi orqali Braziliyadan sotib olinyapti. Bu yerdagi maxsus omborga 50 ming tonna xomashyoni sig'dirish mumkin. Xomashyo vagondan lentaga tushirilgach, elevator orqali tepaga ko'tariladi. Shakar qamish xomashyosi qiyom holatga keltirilib, 1000 daraja issiqlikda ohak suvi bilan aralashtiriladi va undagi ortiqcha moddalar cho'kindisi hosil bo'ladi. Sirop holatga kelgan mahsulot filtrdan o'tkazilib, kristal shakar shakliga keltiriladi. Avtomatlashtirilgan tizimda qo'shimcha quvvat bilan korxonada kuniga 1100 tonna shakar ishlab chiqarilyapti. Xomashyo omborida 24 ta shibirimiz bor, klapan, ya'ni bu mana hozir mana 15-inchi klapanni ochib qo'yishganda, shu 15-inchi klapan orqali xomashyoni olayapti. Korxonada iki xil navdagi mahsulot ishlab chiqariladi. TS2 sorti hamda ekstra. TS2 bu ya'ni savdoga ketadigan shakar, ekstra bu asosan shu Coca-Cola, Pepsi, Nestle degan yaqin ichimliklar. Korxona laboratoriyasida shakarning sifati doimiy tekshirib boriladi. Mutaxassisning so'zlariga ko'ra, sifatli mahsulot saxaroza miqdori va shakarning oppoqlik darajasi bilan belgilanadi. Korxona bosh direktorining so'zlariga ko'ra, O'zbekiston aholisining shakarga bo'lgan yillik talabi 650 ming tonnadir. Angren shakarning Xorazm shakar korxonasi bilan birgalikda shakarni yillik ishlab chiqarish quvvati esa 700 ming tonnani tashkil etadi. Raqamlar bu ikki korxona ishlab chiqaradigan shakar ichki bozorni qoplay olishini ko'rsatmoqda. Xo'sh, unda shakarning narxi nega oshdi? Ishlab chiqarishda to'sqinliklar mavjudmi degan savollar bor edi. Bularning bariga matbuot anjumanida javoblar berildi. Birjada xomashyo narxi qay darajada o'zgardi va bu tayyor mahsulotga qanday o'z ta'sirini ko'rsatdi va hozirda Braziliya bilan xomashyo borasida hamkorlikni olib boryapmiz deyapsiz. Bu hamkorlik qay darajada barqaror? Ya'ni narxlarning stabil ushlab turishimiz uchun ular bilan hamkorligimiz uzoq muddatli deb hisoblaysizmi? Oxirgi 2 oy ichida shu New York xomashyo birjasida belgilanadi shakar xomashyo narxi. Deyarli bir 10-12% oshdi, lekin asosiysi bizga bu transport, logistika xarajatlari bo'ldi. Stabil kelib turish uchun bizga uzoq muddatli shartnomalarga egamiz. Mana yil oxirigacha iyun, dekabr oyida yana 320 ming tonna shakar xom, faqat angren shakar. Shakar xomashyosini yetkazib berish bo'yicha shartnomalarimiz bor. Bu deganiki, bemalol yil oxirigacha bizga stabil ravishda ishlab chiqarishimizni ta'minlaymiz. Braziliyani nimaga men aytdim? Chunki bizga yetkazib berish sharoiti, keyin stabil, ya'ni o'zi shular kompaniyalar borki, ishonchli kompaniyalar. Bugun bor, ertaga yo'q kompaniyalar bilan biz ishlamaymiz. Ko'p yillar shu sohada ishlayotgan shu kompaniyalar bilan ishlaymiz. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi boshqarmasi boshlig'ining qo'shimcha qilishicha, oxirgi oylardagi xalqaro maydonda sodir bo'layotgan geosiyosiy vaziyat logistika tizimidagi xarajatlarning ham ortib ketishiga sabab bo'lgan. Ma'lum bo'lganidek, hozirda xomashyoni yetkazib berishdagi uzilishlar bartaraf etilgan. Shunday ekan, narx ham nisbatan pasaygan holatda turibdi. Ishlab chiqaruvchilarning so'zlariga ishonadigan bo'lsak, tayyor mahsulot, ya'ni shakarning tanqisligi haqida xalqimiz qayg'urmasa ham bo'ladi. Azizaxon Ilyosxonova va Ilyos Samonov, Yoshlar.